Akalar, Captiva bir arzon narxda chiqib qoldi. 2008-yil, motorlari ortiqcha расход yo'q, sal pal yog' yerkan. To'rtta balon o'rtacha holatda. Mana ichki holatlari kelsak. Avtomat коробка ekan, akalar. Чехол polinglar bo'lgan. Yurgani qancha? 438 ming yurgan ekan, akalar. Qaranglar. Bitta olsangiz maza qilib yurasiz. Arzon narxda Captiva bir. Kraskalari orqasida mashinchacha пятно si bor ekan. Boshqa joyda. Mana shu yerda bor. Mana shu yerda. Qolgan joyi toza. Qolgan joylari toza. Ustalar olib kelib tekshirib oldi. Yurish. Bu orqasi yana сиденья si bo'lmadi. Uch qator. Olib tashalgan. Avtomat коробка. Motor ходовой lari yaxshi. Chicha ishi bor ekan. Ko'p bas. Narxi arzonida. Narxi? Narx 5600. Kami bor. Kam bor. Variant barterlar Yo'q. Faqat naqd. Pul yetmay qo'yaylik, bir ikki oy kutilaveradi. Faqat shu naqd beriladi, bank bo'lmaydi. Telefon nomerlar 97 97 812 0048. 0048. Telefon qilib, batafsil ma'lumotni olib, baraka qilib olishlari mumkin.